Quching. Bag'ringizga bosing, qo'yib yubormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Chaqirganda labbay deb boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Dadalar ko'p dardni ichga yutib o'tirarkan farzandin kutib, farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yumushning etagin tutib. Lekin ota-ona o'tib ketgach, uning do'st yorlaridan xabar olib tursangiz, ota-onaning ruhi shod bo'lar ekan. Yaqinda dadamni bir og'aynisini o'g'lini to'yini o'tkazgani bordim. Dadamni ziyorat qilish uchun qabristonga chiqdim. Xoh ishoning, xoh ishonmang. Yonimga ruh kapalak kelib qo'ndi. Katta kapalak. Ruh shod.